Assalomu alaykum. Mana yana quyishni davom etyapmiz. Bizda ancha xatolar, kamchiliklar bo'ldi ishlash jarayonida. Ochavering bo'ldi. Xato kamchiliklarni hozir bafurja aytaman men. Xo'sh, bizda kamchilik sementimiz farq qilib qoldi. Nabig'ishimiz chiqdi. Mana bu g'ishlarimiz cho'kib ketdi, quygan g'ishlarimiz. Orqaga quygandan keyin vazbrat bo'lib ketdi-da, qaytib ketdi. Xo'sh, bu g'ishlarimizni hozir sababini ko'rib chiqyapmiz. Mana bu sementni Qozog'istonda standart sementidan quydik. Standart sementdan zo'r chiqdi. Gap so'z bo'lish mumkin emas. Alyuminiy pudra 10 kilolikdan ishlatdik. Bularni konch bilan urdik. Konch zavod sementi bilan shu gazoblokka mana shularga shu qaytish holat bo'lardi. Bir 7-8 ta podonda urdik. Mana yeshib chiqqandan keyin mana razrat qaytib ketdi. Bo'yi yetmay qoldi. Hozir mana bu qolipimiz turibdi, zo'r chiqdi. Qozog'iston standart sementidan urdik. Mana buni ustiga hozir Rossiyani PAP1 alyumin bochkaligidan urdik. Endi farqini solishtirib ko'ramiz. Hozir ayb sementdami yoki pudradami? Shuni solishtirish maqsadida pudrani ikki xil variantda uryapmiz. Agar bu joyida qolib, cho'kmay shu holatda qotsa, sement aybdor bo'ladi. Agar da standartda chiqdi. Standartda bunisi chiqdi. Bu konch mana bu. Bu konch. Qumsovarmi deb qo'ysak? Bu konch bu. Hozir qotib qoladi. Konchda qaytib ketaverdi. Xullas kalom pudrani almashtirdik, sementni almashtirdik. Mana shu konch firma. Mana bu Qozog'istonniki ekan, standart degan sement. Mana shunaqa qopda bo'lar ekan. Xullas qopni yirtib tashlab 450 marka. Konch 500 marka. Qolgan narsa hamma bir xil gramda, bir xil mahsulotda chiqyapti. Yo, solmaydi bu qol, bo'lash narsa qilmaydi. Xullas kalom mana shunaqangi mashaqqatlari bor, hammasini o'ziga yarasha. Bu PAP1 mana turaversin endi bo'ldi, tegmay qo'yaver, ko'tarishni boshlaydi-da. Alyuminiy pudrani almashtirdik. Ikkovini solishtirib ko'ramiz. Videoni yana davom ettiramiz-da. Xullas kalom bir 20 minut, yarim soat vaqt kerak bo'ladi farqini bilib olish uchun. Yana buni отдельный video qilaman hozir chiqqandan keyin. Xullas mana shu liniya relslari bilan hamma yo'g'ini ustanovka qildik. Stashka qilib berishdi. Avtomat reska, mini reska, poddon 20 ta poddon, 10 ta poddonda borti bor. 50-50 480 talikda chiqdi. Bunga lenta qo'yganmiz. Mana bu kattalik uchun deta bir 500 kilo narsa chiqarishga noqulay bo'ladi. Shuning uchun lenta mosladik. Lentada chiqadi sement ham, qum ham ichkariga. Katyol aqlli katyol, issiq suvda o'zi chiqazib turadigan, sovuq suvda ulab qo'yasiz, o'zi kontrol qilib nazorat qilaveradi suvni kerak gradusini. Buni o'zining gradusniklari bor, miyalari bor. Mana hammasini ustanovka qilganmiz. Bundan tashqari mana bochkani o'ziga ham kontrolga qo'yib qo'yganmiz. Bu yerda hozir 48 gradusni ko'rsatib turibdi xullas. Nasos hamma yo'q, shu zavod komplegida kelgan. Katyol, bochka, nasos, lenta, mikser, rashtilni bachogi, relslar hammasi, aravalar, qoliplar hammasi komplegida kelgan. Mana zajimlari pnevmatik havo bilan qisadigan. Buni qoliplarni shunday olib kelasiz. Talkatellar elektronni o'zi reskaga surib beradigan. Mana shu holatda qolip itarib qo'yib turib, ana qolipni o'zi qisib oladi. Havo bilan ishlaydi. Yana chiqarib yuborilaveradi mana. Mana shunaqa holatda.
Zavodimiz ekranda telefon raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar, narx-navosini kelishgan holatda qilib beramiz, xudo xolasa. Hammani ishlariga rivoj. Videoni ikkinchisini yana qo'yamiz, solishtirganimizda farqini bilib olamiz, xudo xolasa.